Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun Perfect Team ko'rsatuvida bastokor Jalol Asadullayev haqida birga intervyu qilamiz. Birinchi savol, karyerani qachon boshlagansiz? Karyerani bastakorlikdan boshlagansiz yoki qo'shiqchilikdanmi? Ijod bilan shug'ullanishni yoshligimdan, bolaligimdan boshlaganman. O'zi san'at olamiga kirib kelishim bu birinchi sinfimdan bo'lgan, chunki Respublika o'rta maxsus san'at maktab litsey internatida o'qiganman. U yerda rassomchilik bo'limida o'qiganman. Lekin maktabga chiqishimdan oldin ham rasm chizish qobiliyatiga ega edim. Ota-onam shu qobiliyatimni bilganligidan keyin shu maktabga berishgan. U yerda o'zimni sinfdoshlarim musiqa bilan shug'ullanadigan, musiqa darsida o'tadigan sinfdoshlarim bilan birgalikda musiqaga juda ham qiziqib ketganman. Va orasida raqsga qiziqqanman-da va eng birinchi sahnaga chiqishim bu raqs orqasidan bo'lgan. Samandar Hamroqulov jamoasida raqs O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Samandar Hamroqulov jamoasida raqs jamoasida ijodni boshlaganman. Bu savolingizga aniq qilib ayta olamanki, karyerani ijodimni eng haligi sahnaga chiqib, professional sahnaga chiqib, professional ijodkorlar bilan ishlashi shu 14-15 yashar paytimda raqs yo'nalishida boshlaganmiz. Yaxshi, rahmat. Keyingi savol. Kvartet guruhi qanday tashkil topganligi haqida ma'lumot bersangiz. Juda ham qiziq. Kvartet guruhini tashkil topishi bu bevosita Sezam radiosiga juda ham bog'liq bo'lgan. Sezam radiosi sobiq Sezam radiosi. Ha, 2002-2003 yillarda men 2003 yil ekan, birinchi kursga kirganimda, o'quv oliygohga kirganimda shunda bir aylanib Sezam radiosiga borib qolganman. Ovoz rejissyori sifatida. Men o'sha raqs bilan shug'ullanib yurgan paytimda parallel shu ovoz rejissyorligi, aranjirovka sirlari bilan qiziqib o'rganib yurganimda shunda bir o'zimni praktikamni yana ham oshirish maqsadida radioga ishga borganman. Ovoz rejissyori sifatida. Ana shunda o'sha yerdagi ishlayotgan bolalar bu Saydalo, Rustambek, Dilshod, MC Shotlar bilan tanishib, hammamiz bir joyda ishlayotganmiz. Menda mana-mana g'oyalar bor. Kelinglar mana shu g'oyalarni qo'shiq qilib chiqaramiz. Kelinglar shularni bir narsa qilamiz deb shu bekorchilikdan bir narsalar qilib sekin-sekin o'sha radioni o'zida yig'ilib, o'sha yerda o'zida qo'shiq yozib, o'sha yerda o'zida sekin-sekin bolalar bilan tashkil qilganmiz. Lekin MC Shot bu guruhda yo'q edi. Birinchi 3 kishi edik. Men, Rustambek va Saydalo. 3 kishi yozganmiz. Qo'shig'i Gulim degan qo'shig'imiz eng birinchi bo'lib kvartet guruhi tomonidan ijro etilgan. O'shanda MC Shot yo'q edi. MC Shot kelib qolganda nima qo'slar degan. Qo'shiq yozamiz, mana shunaqa o'zi guruh bo'lmoqchimiz. Guruhimizning nomi yo'q-u, lekin mana shunaqa guruh qilmoqchimiz, radioda aylantirmoqchimiz bu qo'shiqlarni. Radio o'zimizning qo'limizda bo'lganligi uchun bemalol uni aylantirish planlari bo'lganda, o'shanda Dilshod aytganki, kelinglar men rep etaman degan. Rep etaman, rep yo'nalishida mana shu qo'shuvga bitta qo'shimcha qilib beraman degan. Shu bilan biz 4 kishi yig'ilib bitta qo'shuvni chiqarib va o'sha radioda uni aylantirib, sekin-sekin shu guruhni tashkil topishi shu 2003 yillarni boshlariga. 2003 yillarni boshlariga to'g'ri keladi, chunki aniq esimda qish paytlari edi, yanvar-fevral oylari edi. O'shanda shunaqa bo'lgan edi. Rahmat. Keyingi savol. Kvartet nomini nimaga asoslanib tanlagansizlar? O'zi agar musiqiy terminologiyaga yondashadigan bo'lsak, kvartet bu to'rtlik degani. To'rtlik degani. Bizga mana misol uchun bir narsa kvarteti yoki bir narsa triosi yoki bir narsa dueti deyiladi, kvinteti deyiladi. U shunaqa kelinglar bir narsa kvarteti deb uzaytirib o'tirmaylikda, kvartet deb qo'ya qolaylik. Balki shu bahona insonlar misol uchun ko'pchilik bilardi duet nimaligini, ko'pchilik bilardi trio nimaligini. U paytlarda. Lekin kvartetni ko'pchilik bilmasdi nimaligini. Kvartet. Hali uni nomi u darajada ommalashmagan. Hali bu terminologiya unaqa duet yoki trio sifatidagi ga o'xshab, unaqa ommalashib ketmagan edi. Bundan tashqari kvintet degan tushunchalar bor. Bu 5 kishidan iborat topgan. Sextet bor, bu 6 kishidan. 7 kishidan uyog'i bu ansambl bo'ladi. Shuning uchun 7 kishidan yuqorisi yo'q. Biz ham endi bizani ijodimiz biroz haligi yumor yo'nalishida, hazilona yo'nalishida bo'lganligi uchun kelinglar shu haligi hech qanaqa boshimizdan ortmaymiz deb kvartet deb qo'yamiz. O'sha kvartet bo'lib qola qoladi deb shu bilan kvartet bo'lib ketgan. Ko'p boshimizni qotirib o'tirmaganmiz.
nomidan tanlagansiz. Bittada tanlaganmiz, bitta ketdi. Yaxshi. Mana shu kvartet guruhi bilan ajoyib yumor yo'nalishida kliplar qilgansizlar, qo'shiqlar yaratgansizlar. Hit darajasiga chiqqan ushbu qo'shiqlar. Nima sababdan bu guruh tarqab ketgan? Bu guruh tarqab ketishini ham boyisi bevosita sobiq Sezam radiosiga bog'liq. Chunki Sezam radiosi yopilgandan keyin 2005-yil Sezam radiosi yopilgan va bizda bir joyda jamlanish juda ham kam bo'lgan. Uning ustiga keyin biz o'zimiz har bittamiz o'z yo'nalishimizga qarab ketganmiz. Rustambek o'zini yo'nalishi bo'yicha, Saydalo o'zini yo'nalishi bo'yicha, kimdir televiziyaga kirgan, kimdir o'tga kirgan, bo'tga kirgan. Bizning yig'ilishimiz juda ham qiyin bo'lgan, qiyin bo'lgan. Tur kishimiz-ku. To'rt kishini bir joyga jamlash qiyin bo'lardi. Uni ustiga ustak biz katta bo'lib qolgan edik. Shuning uchun hali tirichilik deydi-yu, shuni ketidan quvib biz guruhga uncha nima qila olmaganmiz. Uzog'i 2007-yilgacha borgan kvartet guruhini hayot. 2007-yilgacha ijod qilganmiz. 2007-yil oxirgi qo'shig'imizni chiqarganmiz. Hozir esimda yo'q qaysi qo'shiqligi, lekin 2007-yillargacha borgan. Kvartet guruhi o'z nima yakunini faoliyatini yakunlagan. Yakunlagan. Marka guruhi haqida va nomi o'zgarganligi haqida qisqacha gapirib bersangiz. Marka markazga o'rganib marka markaz va marka nima sababdan? Men hozir ochiq ayta olaman, oldin bu narsaga ochiq ma'lumot bera olmasdik, chunki marka guruhini boshida biz prodyuserlik markazi bilan ishlamoqchi bo'lganmiz. Marka guruhi bo'lganimizda bizda strategik yo'limiz bo'lgan. Kelinglar, boshida Dilshod bilan ikkalamiz kelishib marka qilamiz. Marka. Marka qilamiz, prodyuserlik markazi bilan ishlaymiz. Agar bir narsa o'xshamasa, biz shunchaki oxirsiga Z qo'shib qo'yamiz-da, markaz guruhi bo'ladi. Demak, Z oxirgi harfi, demak, boshida bo'lgan. Boshidan o'ylangan, rejada bo'lgan. Rejada bo'lgan. Agar prodyuserlik markazi bilan biz chiqisha olmasak, ularni ruschasiga aytadi-yu, usloviyalari bilan chiqisha olmasak, biz shunchaki shartlari bilan, biz shunchaki oxirsiga bitta harf qo'shamiz. Agar bilsangiz, xohlagan prodyuserlik markazi xohlagan guruh bilan ishlagandan keyin uni nomi, uni qo'shiqlari u faoliyat avtorlik huquqi prodyuserlik markazida qoladi. Shuning uchun biz marka nomini u prodyuserlik markazida qoldirib, o'zimiz markaz nomi bilan ajratib chiqqanmiz. Prodyuserlik markazini hozir nomini aytib o'tirmayman, bu biroz noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun biz u markaz bilan ozgina ishlamaganmizki, nimagaki, chunki hamma ishni baribirga ham o'zimiz qilamiz, qo'shuvlarni o'zimiz yozamiz, kliplarni o'zimiz olamiz, lekin kelayotgan daromadni bo'lishishimizga to'g'ri kelib qolgan. Shuning uchun biz o'ylab qarasak, bunday o'ylab qarasam bizga ne bo'lgani ekan deydi. O'shanga qarasak, baribirga ham hamma ishni o'zimiz qilayotganimizdan keyin nima kerak? Marka guruhini tashkil etish fikri kimdan chiqqan? Dilshod akadami yoki o'zingiz bu taklifni bildirganmi sizlarga? Biz ozgina vaqt, o'sha 2-3 yil vaqt ijod qilmasdan yurganimizda bizani kvartet guruhi sifatida Dilshod akamizni ko'p to'ylarga chaqirishganda, ko'p tadbirlarga chaqirishgan. Biz bundan o'ylab qaraganmizda, baribirga ham chaqirishayotgan ekan. Lekin biz 2 kishi bo'lib borganimizda bizani kvartet deb e'lon qilishardi. Ko'pincha kvartet deb e'lon qilishardi-da, biz ozgina xijolat bo'lardikki, biz 4 kishi emasmiz-ku. Qanaqa qilib kvartet bo'lib chiqdim? Keyindan ko'ra bir boshqa nom topib, bir nima qilib shu guruh qilaylikda, shu guruhni nomini yurg'izdik. Lekin 2 kishi bo'lib ham 2008-2009-yillarda kvartet bo'lib yurganmiz. Kvartet konsertlarga, bizni konsertlarga taklif qilishgan. Biz o'sha eski kvartet qo'shiqlarini 2 kishi bo'lib yozganmiz. Bunaqa versiyalari ham bor. Bu versiya lekin ko'p joyga chiqmagan. Bu faqatgina o'sha tadbirlarga borganimizda ijro qilganmiz. Kvartet guruhini qo'shiqlari, marka guruhini ikkita ijodkorini o'zini anaqasi ham bor. Anaqa ijrosida. Rahmat. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, mana kvartet guruhini tarqab ketishi to'rtta o'sha jamoa a'zolarini vaqti bo'lmaganligi uchun tarqab ketgan edingiz. Mana markaz guruhini tashkil etdinglar. Bunda siz va Dilshod aka bo'ldi. Bunda ham shunaqa vaqt masalasi bo'lganmi yoki qanaqa boshqa muammo bo'lganmi? Yo'q, bilasizmi? Mana bir necha yildan beri ijodni to'xtatgansizlar. To'g'ri. Men bu narsaga oydinlik kiritib o'taman. Ko'pchilik bizani faqat xonanda yoki bo'lmasa qo'shiqchi yoki faqat aktyor deb biladi-da. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, bizani studiyamiz bor. Bizani o'sha boshida aytganimdek, o'sha Sezam radiosiga kelib qolishimning ham sababi bu ovoz rejissyorlik sifatida kelganman-da. Men qo'shiqchi emasman o'zi aslida.
Hobby qo'shiqchilik. Qo'shiqchilik bu hobby. Bu studiyada ijod qilib, qo'shiqlar yozib berib, kinolar ishlab, u kinolarga kuy bastalab, soundtracklarni qilib yurgan paytimizda, bo'sh qolgan paytimizda qo'shiq aytardik xolos. Hozirgi kunda bo'lsa, studiyadagi ishlar ko'payib ketganligi sababli o'zimizni guruhimizga, ijodimizga e'tibor qarata olmayotganligimiz sababli qo'pol qilib aytganda endi ko'pchilik yoshimizni bilmaydi-yu, lekin shaxsan bu yil o'zim 33 ga kiraman. Haligi aytadi-yu, oilani katta farzandiman. Haligi oilani tebratish kerak, boshqa qilish kerak. Uning uchun mana bu ishlar ko'payib ketganligi uchun, bu ishga ko'p vaqt ajratganligim uchun. Endi kvartetda ham, markaz guruhida ham ijodda asosan man qilardim. Men aytmoqchi emasman, bolalar hech narsa qilmasdi deb. Bolalar ham qilishardi, lekin ijodni man qilardim ko'proq. Bolalar ko'pincha haligi tashkillashtirish tashkiliy ishlar bilan shug'ullanishadi. Ijodni man qilganligim uchun va ijod qilishga markaz yoki kvartet guruhiga ijod qilishga nimam kamayib qolganligi uchun qo'shiq yozishga ozgina vaqt bo'lmay qolgan. Shuni sababi shu. Lekin bilasizmi, shaxsan o'zimni bolaligimdan orzuim qo'shiqchi bo'lish bo'lmagan. Men qo'shiqchi bo'lmoqchi bo'lmaganman bolaligimdan. Men shu ijod hobbi bo'lgan, qo'shiqchi hobbi bo'lgan, ha, to'g'ri, sahnaga chiqdim kelgan, boshqa qilgan, lekin qo'shiqchi bo'lib ketaman degan bir niyatim bo'lmagan. Mana internetda shu YouTube ijtimoiy tarmoqlarida YouTube'da yangi loyiha boshladingiz, Markaz Show degan. Buni adashmasam 2 yil oldin qish oylarida Dilshod aka bilan birgalikda qildinglar. Ajoyib treyler yaratdinglar. Buni televizorlarda ko'rsatmaydi, hech qayerda eshitmagansizlar. Buni biz bir necha yillar avval qilmoqchi edik, lekin internet u darajada ommaviyligi bo'lmaganligi sababli bu to'xtab qolgan deb ma'lumot bergansizlar. Bu ham mana adashmasam yarim yilcha bu loyihani qildinglar. Yarim yildan keyin bu narsa yana to'xtab qoldi. Yo'q, bu narsa to'xtab qolmadi. Bu narsa hozirchalik biroz pauzada turibdi. Mana shu yil xudo xolisa bu shouni yana ham ko'rib chiqib, yana ham sifatini ishlab, xudo xolisa shu yilni boshidan, mana shu fevral, mart oylaridan boshlab Markaz Show yana davom etadi. U qayerga kelgan bo'lsa, o'sha yerdan boshlab davom etib ketadi. Bu narsa to'xtagani yo'q. Biz shunchaki uni formatini biroz o'zgartirmoqchimiz. Bundan tashqari bizani internet loyihalarimiz boshqa internet loyihalarimiz ham bo'lganligi uchun mana bu narsada agar siz ikkita qo'yib olsangiz, ikkalasini bir xil bo'lsangiz, qaysi biri birinchi semirishni boshlasa, o'shanga ko'proq e'tibor berishni boshlaysiz. Ana xuddi shunaqa holat bu yerda ham bo'lgan. Bizani In the House loyihamizni ko'proq nima e'tiborga qozonishni boshlaganligi uchun e'tiborimizni ko'proq In the House ga berdik. Lekin biz shu narsani bildikki, Markaz Show'ni ham muxlislari juda ham ko'p ekan va kommentariyalarga yozishgan, Markaz Show qayerga yo'q bo'lib qoldi, nimaga yo'q bo'lib qoldi deb degan savollardan kelib chiqib, biz ijodiy jamoamiz bilan uni ana shu yilni boshidan yana qayta tiklab, yana reja bor, bu narsa bor. Asosiy maqsadimiz bu loyihalarni qilishdan, asosiy maqsadimiz bundan mablag' ko'rish yoki foyda ko'rish emas. Hozirgi kunda, balki 2-3 yildan keyin bu narsa o'zini addachasini beradi. Lekin hozirgi kunda bizani maqsadimiz rivojlantirish. Bizani O'zbekistonda aynan shu blogerlarni, blogerlik yoki sketch yo'nalishi, umuman internet yo'nalishi, internet show yo'nalishini rivojlantirish bizning maqsadimiz. Nima, qanaqa ma'noda rivojlantirish? Mana biz agar sifatli narsa qilsak, qolganlar ham sifatli qilishga harakat qilishadi. Biz In the House'dan qolishimiz kerak emas, biz Go'uzdan qolishimiz kerak emas. Ular ham sifatli narsa qiladi. Sifatli narsa qilganimizdan keyin hozirgi kunda unaqa ko'p bo'lmaganligi uchun bunaqa shoular biz rus tilida qilishga qaror qildik. Nimagaki O'zbekistonni mahsulotlarini kerak bo'lsa Qozog'istonda, kerak bo'lsa Tojikistonda, kerak bo'lsa Qirg'izistonda ko'rib, uni tushuna olishsin degan maqsadda biz rus tilida qilganmiz. Lekin bizani o'tdagi hazillarimiz hammasi O'zbekistonning mentalitetiga to'g'ri keladigan hazillar. O'zbekistonning internet loyihalarini o'sha Qozog'istondagi blogerlar ham ko'rib, mana o'zbeklar ham qilishi bilar ekan bunaqa narsa degan fikrga kelishi. Bizani asosiy maqsadimiz shu. Rus tilida qilinayotganining sababi shu. Lekin biz o'sha kerak bo'lgan uruvinga chiqib olganimizdan keyin biz o'zbek tilida ham bu narsalarni qilish niyatimiz bor. Video blogerlik maktabini yaratdingiz va e'lonini ham berdingiz. Birga ishlaymiz, birga loyihalar ustida bosh qotiramiz. Bundan qanaqa natija oldingiz? Natijasi yaqindagina mana yangi yil kirib kelishidan oldin maktabimizni 3 oylik kursi tugadi. U yerdan biz 4 ta odam tanlab oldik va tanlov asosida
Yo'q, ular o'qishdi, o'qishdi, 3 oy o'qishdi. 3 oy ichida ular aktyorlik mahorati, montaj sir sanoatlari, SMM, keyin bundan tashqari syomka jarayonini o'rganishdi. Shularni hammasini o'rganib, ularni orasidan shu 4 ta odamni tanlab oldik. Qanaqa ma'noda tanlab oldikki, biz in the house-da ularni bitta-ikkita ko'rsatib qo'ydik, lekin odamlar buni tushunishdimi, tushunishmadimi? In the house-imizni 1-2 sonlarida, oxirgi sonlarida, ayniqsa ularni ishtirok etgan joylari bor ularni. Привычки Узбеков degan haligi nimada Sochiga kelganda o'ynanib ketdik, bir narsalar rozimiz deyotgan joylarda ana shu yerda shu bizlarning o'quvchilarimiz bo'ladi. O'quvchilar. Ular ham sekin-sekin ularni sekin-sekin birdaniga emas, chunki ularda hali tajriba unaqa yuqori darajada emas. Ularni kamerani oldiga o'tkazib, motorsiz o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin, chunki ular hali bunaqa narsaga tayyor emas. Shuning uchun sekin-sekin ularni ham loyihalarimizga jalb qilib boryapmiz. Mana misol uchun misol qilib oladigan bo'lsak, Madina degan qizimiz bor edi. O'sha xullas kalom proyektimizni qahramoni, gereyingasi. Shu qizimiz ham maktabdan chiqqan qiz. Yodingizda bo'lsa, In the House loyihasini boshida aktyor bir o'zim edim va mendan tashqari Sardor Babayev, u o'zi aktyor emas, u bola. U bola avtor, u o'sha ssenariylarni yozadigan bola bilan birgalikda qilardik bu narsani. Sekin-sekin yonimizga odamlar qo'shishni boshladik. Sekin-sekin komanda aktyorlik sostavimiz, jamoamiz kengayishni boshladi. Bularning hammasi shu o'quvchilardan. Kelajakdagi maqsadlar nima? Video maktab orqasida. Maktab masalasiga keladigan bo'lsak, hozircha biz maktab o'zimizga yetarli bo'lgan kadrlarni oldik. Endi bu yog'iga biz hozir shu kadrlarimiz bilan birgalikda bittikda loyihalarni amalga oshirib turib va keyin yana maktab qilish niyatimiz bor. Bu maktab qanaqa shartnoma asosida o'qiladimi yoki bepulmi? Yo, albatta har bitta o'qitilayotgan trener o'qituvchilarni biz trener deb nima qilamiz? Chunki u yerda o'qituvchi emas, ular trener sifatida ishtirok etishadi. Har bitta kelayotgan trenerni ajratayotgan vaqti uchun pul ajratilishi kerak bo'ladi. Mablag' ajratish kerak. Undan tashqari bizning o'qish jarayonlarimiz professional zallarda bo'ladi va u zallarni arendasini inobatga olgan holda, lekin biz o'zimizdan hech qanaqa foydamizni ko'zlamagan holda, mana mashinalarning hammasini minimal darajada hisoblab chiqib, buni albatta pulli qilganmiz. Izohlar to'g'risida shu jamoadagi hamkasblaringiz bilan video rolik qilibsizlar. Demak, sharhlarga javoblaringiz, kommentariyalarga o'zingizlarni javoblaringni berib tushuntirdinglar. Bulardan foyda bo'ldimi keyingi video roliklaringda, yuklaganlaringda? Albatta, interaktiv degan tushuncha bor. Bu narsani o'zingiz bilasiz. Interaktiv bu har doim o'tirgan, tomosha qilayotgan muxlislar uchun juda ham yaxshi narsa. Juda ham qulay, birinchidan qulay, ikkinchidan rusiyasiga приятно deydi-yu. Shunaqa narsa. Televideniyada misol uchun bu narsa yo'q. Interaktiv juda ham kam bo'ladi. Bo'ladi, hali faqatgina yuborgan maktubingizni o'qishi mumkin. Fikrni muxlis bildira olmaydi televideniyada. Bu instrumentning nomi feedback deyiladi. Feedback bu internetda juda ham televideniyadan farqi va eng katta pluslaridan bittasi deb hisoblayman. Chunki yaqindagina Mobicon 2017 konferensiyasiga meni taklif qilishdi spiker sifatida. Ana shunda meni asosiy mavzuim bu internet yoki televideniya degan mavzu bo'ldi va shu yerda men mana shu feedback haqida juda ham katta gaplar gapirdimki, chunki televideniyada feedback yo'q. Televideniyada ko'rayotgan shouni inson o'tirib unga izoh yoza olmaydi, bir o'zini fikrini bildira olmaydi. Lekin internetdagi shouga fikrini bildira oladi. Mana shunday izohlarni yana ham jonlantirish uchun biz shu loyihani o'ylab topdik va buni juda ham katta foydasi bo'ldi bizga. TV kanallarida ham ushbu loyihalaringizni xalqqa taqdim etish rejalaringiz bormi? Biz In the House 2-chi qismini, Markaz Show 3-chi qismini olib olganimizdan keyin darrov televideniyadan chiqishdi bizga. Chiqishdi. Kelinglar televideniyaga ham qo'yilik, bu loyihalarni boshqa qilaylik deyishdi. Men sir emas, aytaman, ochiq aytaman. Biz rozi bo'lmadik, sababini tushuntirib o'taman. In the House yoki Markaz Show boshqa loyihalardan internet emas, televizion loyihalardan farqi shundaki, u yerda ramka yo'q. Ramka yo'q. Televideniyada ramka bor.
Bu narsani hammamiz bilamiz. Televizionada juda ham katta senzura. Bu narsa yomon demoqchi emasman. Bu narsa yaxshi. Bu narsa bo'lishi kerak chunki bizda tartib bo'lishi kerak. Biz o'zbeklarda har doim tartib, intizom bor. Televizionani misol uchun televizionani yosh katta insonlar ham ko'rishi mumkin. Ularga qarab turib, qalay aytsiz, bu narsa yoqmasligi mumkin. Lekin internetda asosan yoshlar o'tirib ko'rishadi. Shuning uchun u yerda televiziniya chalik tartib unaqa anaqa emas. Haligi tartib intizom bu darajada emas. Televiziyada juda ham katta qarashadi. Agar biz bu loyihalarimizni televiziyada qilganimizda, u yerda albatta bizga ronka qo'yishardi. Va shou o'zini nimasini yo'qotib qo'yardi. Reytingini yo'qotardi. Reyting emas, o'zini asl mohiyatini. Asl mohiyatini yo'qotib qo'yadi. Bu biz haligi bemalol hazil qila olmaymiz. Endi haus nimaga erkin ijod qila olmaymiz. Erkin ijod qila olmaymiz. Mana shuning uchun ham biz televiziya bilan ishlashni hozirchalik, lekin hozircha vaqtincha, vaqtinchalik nima qilib qo'ydik. Lekin mana mana shu yildan boshlab qaysi kanalligini aytmayman. Chunki sal biroz noto'g'ri bo'lib qoladi televiziyada ketadigan bo'lsa. Shaxsan o'zim televiziyada bitta shou qilyapmiz. Aynan shu jamoa. Aynan shu jamoa, shu rejissyor, shu avtor, shular hammamiz o'tirib katta bir indi house'dan ham markaz shoudan ham haligi qimmat bo'lgan texnik taraflama ham, rejissyorlik taraflama ham haligi juda katta kuch, juda katta e'tibor sarf qilinadigan loyiha qilyapmiz. Bu loyiha menimcha xudo xolisa yaxshi chiqadi degan umiddamiz. Rahmat. Keyin savol, nima deb o'ylaysiz? Televiziyani auditoriyasi ko'pmi yoki internetdami? Albatta, bunga shubhasiz ayta olaman, televiziyani auditoriyasi ko'p. Sabab? Chunki televiziyani nafaqat yoshlar, faqat yosh kattalar ham ko'rishadi. Birinchidan. Ikkinchidan, bizni O'zbekistonda hali internet bu darajada rivojlanib ketmadiki, televiziyaga qaraganda uni auditoriyasi ko'p bo'lishi uchun. Lekin auditoriyasi yildan yilga oshib boryapti. Bu narsani hech kim hech qat bekita olmaydi yoki nima qilib internet foydalanuvchilari soni oshib bormoqda. Oshib boryapti. Bilasizmi bunga sabab nima? Oshib borayotgan sababi tezlik oshib boryapti internetda. Tezlik oshib boryapti. Tariflar arzonlashyapti. Tariflar arzonlashyapti. Tezlik oshib boryapti. O'zbekistonimizga kirib kelayotgan innovatsion, ayniqsa bu yilga kirib kelayotgan innovatsion yangiliklar quvontiryapti. Shuning uchun tez orada, mana taxminim 1-2 yil uzog'i bilan tenglashib olsa kerak auditoriya. Televiziya bilan tenglashib olsa kerak. Chunki internet bu qulayda. Misol uchun siz televiziyada o'tkazib yuborishingiz mumkin shouni. Internetda xohlagan paytingiz ko'rasiz. Keyin o'sha boyga yetganingizda feedback, fikringizni bildira olasiz. Uni yuklab olishingiz mumkin o'zingizga. Xohlagan paytingizda ko'raman. Ko'rishingiz mumkin. Shunaqa. Uni qulay tomonlari ko'p. Shaxsan o'zim to'g'risini aytaman. Internet tanlagan bo'lardim. Internet tanlagan bo'lardim. Chunki televizor ko'rishga u shouni palon vaqtda berar ekan, men u hozir ulgurishim kerak deyishga vaqt yo'q. Ko'rgim kelgan shouni o'sha o'zim xohlagan payt internetni ochib, YouTube'ni ochibmi, Facebook'ni ochibmi, olib ijtimoiy tarmoqlardan, bemalol tomosha qilib olaman. Va men o'ylaymanki, menga o'xshagan fikrlaydigan odamlar ko'payib boryapti. Bu yaxshi. Bu yaxshi, chunki bu yilimizning o'zi innovatsion texnologiyalarni kiritish yili, qo'llab-quvvatlash yili bo'lganligi uchun ishonchim komilki, bu yil internet juda ham tezlashib ketadi va arzonlashib ketadi. Arzonlashadi tariflari. Bunga sabab nimada deb o'ylaysiz? Bunga sabab bu albatta bizni rahbarlarimiz, bizning boshimiz bizga yaratib berayotgan imkoniyatlari, sharoitlari juda ham ko'p. Mana misol uchun men xursand bo'lamanki, mustaqillik davrida tug'ilmagan bo'lsam ham, lekin mustaqillik davrida ta'lim olib, tarbiya olganimdan. Chunki agar biz sovet davrida tug'ilganimizda biz bunchalik ijod qila olgan bo'lmasdik. Bizga bunchalik erkinlik, bunchalik imkoniyat, bunchalik haligi bir sharoit bo'lmagan bo'lardi. Men bu narsani haligi ko'p tirishmas. Bu bor gap. To'g'risini. Bu bor gap. Ha, agar sovet davri bo'lganda hozir bunaqa ijod qila olayotgan bo'lmasdik. Ochiq gap. Bu narsani mustaqilligimiz sharofati bilan biz mana shunaqa erkin ijod qilamiz. Mana shu ijod qilishga bizga imkoniyat ko'p bo'lgan. Ayni damda. Hozir yana ham kengayib ketyapti bu narsa. Bu albatta quvonarli. Rahmat Jolon aka. Yaxshi bildirgan fikringiz uchun. Rahmat. Bergan javoblaringiz uchun.
Rahmat. Endi sizni tanigan, ko'rib turgan teletomoshabinlarga, o'zingizni followerlaringizga tilaklaringiz. Avvalambor barchani kirib kelgan 2018-yil bilan tabriklayman. 2018-yil o'sha boy aytilgandek, innovatsion texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili bo'lganligi uchun internetdan uzoqlashmang. Chunki internet bu shunaqa narsaki, xuddi bir nima desa bo'ladi, elektrik o'xshagan narsa. Undan to'g'ri foydalanishingiz ham mumkin yoki noto'g'ri foydalanishingiz ham mumkin. Men niyatim shuki, internetdan bizni foydalanuvchilarimiz to'g'ri foydalansin. Ko'pchilik aytadi-yu, mana internetda o'tiribdi, aynib ketyapti. Yo'q, bu uni internetda o'tirib aynaganidan emas, u internetdan noto'g'ri ma'lumot olganidan. Internetdan to'g'ri ma'lumot olish ham mumkin. Shuning uchun meni niyatim internetda to'g'ri ma'lumot, internetda kitob ham o'qisa bo'ladi. Internetdan to'g'ri ma'lumot olishing kerak, ma'lumotlarni o'zingiz kerakli ma'lumotlarni olishingizni tilab qo'ygan bo'lardim. Bundan tashqari, bizni O'zbekistonimizni yarab berayotgan imkoniyatlaridan to'g'ri foydalanib, o'zingizni hissangizni qo'rsangiz, bizni O'zbekistonga mana qanaqadir odam baribir ham niyati bo'lsa, u niyatiga erishadi. U qanchalik masshtabli niyat bo'lishiga qaramay, agar sizning niyatingiz sof bo'lsa, siz shu O'zbekistonimizga qanaqadir foydani keltirmoqchi bo'lsangiz. Nimaga men O'zbekistonga foyda haqida gapiryapman? Chunki O'zbekistonda imkoniyatlar hali juda keng. Hali mana aytayapman-ku, hali cheksiz imkoniyatlar. Boshqa yurtlarga qaraganda, boshqa yurtlarda odamlar bir-birini g'ajiblashiydi-da, haligi konkurentsiya ko'pligidan. Bizda konkurentsiya hali ko'p emas. Shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, bizning yurtboshimiz, rahbarlarimiz qo'yib berayotgan imkoniyatlardan to'g'ri xulosa chiqarib, shundan yurtimizga ham manfaat tegadigan, bundan tashqari atrofdagilarga, insonlarga manfaat tegadigan loyihalar ustida ishlashingizni tilab qo'ygan bo'lardim. Bu nafaqat ijod, bu hamma yo'nalishda bo'lishi mumkin. Buxgalteriya yo'nalishida ham bo'lishi mumkin. Buxgalteriya yo'nalishida innovatsion texnologiyalarni olib kirish mumkin. Qurilishda ham innovatsion texnologiyalar. Xohlagan meditsinada, xohlagan yo'nalishimizda biz innovatsion texnologiyalarni qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Shuning uchun mening niyatim shuki, har bitta yoshlar bizani O'zbek mustaqil O'zbekiston asoschisi birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov yoshlarga ko'proq e'tibor berganlarda, shuning uchun men yoshlarni haligi men o'zimni shu insonni nevarasi deb bilaman-da, qanaqadir ma'noda. Shuning uchun his qilaman. Shuning uchun men o'zimni hissamni qo'shgim keladi. Bizni qo'llab-quvvatlaganlarga bundan qolaversa, mana prezidentimiz juda ham keng imkoniyatlar yaratib beryapti. Shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanishingizni tilakdosh bo'lib qolaman. Ko'p tilak-tilagim kelmayapti. Asosiy tilagim shu: yaratib berilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri, unumli foydalanishingizni tilab qolaman. Biz ham sizni loyihalaringizni auditoriyasi yana ham kengayib, kerak bo'lsa o'sha uzoq 11 ming kilometr naridan Amerikadagi tadbirkorlar, o'sha yerdagi blogerlar sizga murojaat qilib, birga loyiha tayyorlash taklifini bildirishdi. Ruxsor telekanal haqida o'zingizni izohingizni bildirsangiz. Ruxsor televideniyasi bilan biz anchadan beri hamkorlik qilib kelamiz. Ruxsor bu o'sha O'zbekistondagi eng zo'r mahalliy televideniyalardan bittasi. Mani niyatim, Xudo xolisa, mani raqamli aniqiga o'tibsizlar. Bu juda ham zo'r ko'rsatkich. Bu har kimga ham bu narsa berilavermaydi. Chunki raqamli degani bu juda ham katta texnikalar, juda ham katta e'tibor degani, bu narsani hammamiz bilamiz. Shuning uchun Ruxsor telekanali yildan yilga rivojlanib kelayotgani mani ko'zimni oldida-da bu narsa. Men tashqaridan turib kuzatayotganim yo'q, men Ruxsor telekanaliga ko'p boramiz. Bu o'ttiga rahbarlar bilan juda ham yaxshi nimadamiz, aloqadamiz. Ruxsor telekanali, Ruxsor radiosi, umuman Ruxsor qilayotgan loyihalari aynan o'zini regioni uchun eng zo'r deb bilaman. Men vodiy uchun eng zo'r telekanal deb bilaman. Chunki u yerdagi ijodkorlar, u yerdagi haligi ishga bo'lgan munosabat bu professional darajada. Bu narsani men juda ham yaxshi sezganman va uni texnikalardan tortib xabaringiz bor, nimasigacha xabarim bor. O'zim yaxshi farqiga borganligim uchun, yaxshi bilganligim uchun juda ham yaxshi deb izoh bera olaman. Mening niyatim, Xudo xolisa, Ruxsor
Men çünkü şun bu işte ruhsarı internette yem prodüksiyonu sizde işleyersiniz. Şuna kam. Doğru. Benim niyetim Xudo xolisa gelecekte şu birgalikda hamkorlikda bir loyihala qilib şu ruhsar bilan ruhsar imkoniyatlari bizning imkoniyatlarimiz hammasini bir joyga jamlab turib, Xudo xolisa aziz muxlislarimiz, vodiylik muxlislarimiz, ruhsar muxlislari uchun bizni jamoamiz birgalikda bir loyihala qilib muxlislarimizni quvontiramiz degan niyatdamiz. Rahmat. İliq tilaklar uchun. Sizga ham rahmat.